Prezident Vladimir Zelenskiy agar Kiyev nazorat qiladigan hudud NATO soyaboni ostiga olinsa, mamlakatning qolgan hududlari ozod qilinmasa ham Rossiya bilan o't ochishni to'xtatishga rozi bo'lishi mumkinligini tan oldi. Kiyev rahbariga ko'ra, NATOga a'zolik urushning qaynoq fazasini to'xtatishi mumkin. Ayni paytda Ukraina energetika obyektlarini Rossiya tinimsiz hujumga tutishda davom etmoqda. Shanba kuni Rossiya Ukrainaga shahid tipidagi dronlar bilan hujum qildi. 10 drondan 8-tasi urib tushirilgan. Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlarining hisob-kitoblariga ko'ra, Rossiyaning Ukrainaga keng ko'lamli bosqini boshlanganidan beri Rossiya armiyasi bu mamlakatga millionlab uchuvchisiz uchoqlar, raketalar, boshqariladigan bombalarni yog'dirgan. Ukrainaga urushning 1011-chi kuni xronikasi bilan tanishing. Men Hurmat Bobojon, assalomu alaykum. Більше того, Путін хоче не дати. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Kiyev NATOga qabul qilinishi Rossiya bilan urushga barham berishi mumkinligini aytdi. Zelenskiy Sky News telekanaliga bergan intervyusida agar Ukrainaning bosib olinmagan hududlari NATO himoyasiga o'tsa va Kiyev alyansga qo'shilish taklifini olsa, urushni to'xtatish masalasini ko'rib chiqishga tayyorligini bildirdi. Rossiya 2014-yilda Ukrainaning Qrim yarim orolini anneksiya qilib olgan, 2022-yilda boshlangan bosqinda esa Ukrainaning 20% hududini ishg'ol qilib ulgurgan. Agar biz urushning qizg'in bosqichini to'xtatmoqchi bo'lsak, Ukraina nazoratidagi hududlarini NATO himoyasiga olishimiz kerak. Shundan keyin mamlakatning bosib olingan sharqiy hududlari diplomatik yo'l bilan qaytarib olinishi mumkin, deya ta'kidladi Zelenskiy. AQShning saylangan prezidenti Donald Trump Rossiya bosqini boshlanganidan beri Qo'shma Shtatlarning Ukrainaga yordamini tanqid qilib keladi. Trump shuningdek prezidentlikka kirishganidan keyin 24 soat ichida urushni tugatishga va'da bergan. Trampning bu bayonoti Ukraina hozirda Rossiya ixtiyoridagi hududlardan voz kechishi kerakligiga ishora sifatida talqin qilinmoqda. Shu hafta boshida Tramp o'zining uzoq yillik mudofa bo'yicha bosh maslahatchisi iste'fodagi general-leytenant Kit Kellogni Ukraina va Rossiya bo'yicha maxsus vakil etib tayinladi. So'nggi bir necha oy davomida Rossiya Ukraina shaharlariga dron va raketa zarbalarini kuchaytirdi. Bu esa insonlar o'limiga sabab bo'lish bilan birga qish oldidan energiya infratuzilmasiga ham jiddiy ziyon yetkazmoqda. Shu oy boshida BMTning yuqori martabali mulozimi Rosmari Di Carlo Rossiyaning havo hujumlari sabab Ukraina energetika infratuzilmasi eng og'ir qishga kelishi haqida ogohlantirgan edi. O'z navbatida Ukraina ham AQSh va Britaniyaning uzoq masofali raketalari bilan Rossiyaga hujumlarni davom ettirmoqda. Shanba kuni Rossiya va Suriya harbiy aviatsiyasi Halab hududida Suriya prezidenti Bashar al-Asad rejimiga qarshi kurashayotgan aksil hukumat kuchlari pozitsiyalariga zarbalar berdi. Bu haqda Suriyadagi ikki harbiy manbaga tayanib Reuters axborot agentligi xabar berdi. Bundan tashqari Reuters axborot agentligi xabarida Suriya hukumati Halab aeroportini, shuningdek, shaharga eltuvchi barcha yo'llarni yopib qo'ygan aytiladi. Juma kuni Asad armiyasi va ularning ittifoqchilariga qarshi kurashayotgan jihodchilar ba'zilari Turkiya tomonidan qo'llab-quvvatlangan holda Halabdagi hukumat chegaralarini yorib o'tgani ko'p qarshilikka uchramasdan shaharning g'arbiy qismiga kirib borgani xabar qilingan edi. Ular uning markaziy hududlariga yetib borganliklari haqida ham xabarlar bor. Shimoliy Koreya harbiylari 9 may kuni Qizil maydonda o'tkaziladigan paradda ishtirok etishga taklif qilingan. Bu haqda Rossiya mudofa vazirligi vazir Andrey Belousovning Pxenyan rahbari Kim Chen In bilan uchrashuv ortidan ma'lum qildi. Shimoliy Koreyaning davlat matbuoti 30 noyabr kuni o'z rahbari Kim Chen Inning Pxenyanda Rossiya mudofa vaziri Andrey Belousov bilan uchrashuv aks etgan tasvirlarni namoyish etdi. Tasvirlarda Kim va Belousovning ziyofatda va konsertda qatnashayotgani aks etgan. 29 noyabr juma kuni bo'lib o'tgan uchrashuvda Kim Rossiya mudofa vazirligi Ukrainaning uzoq masofaga mo'ljallangan qurollardan foydalanishi AQShning to'g'ridan-to'g'ri harbiy aralashuvi natijasi ekanligi va Moskva o'zini himoya qilish uchun kurashishga haqli ekanini aytgan. Kim Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan iyun oyida imzolagan o'zaro mudofa shartnomasini o'z ishchi muammosini keng qamrovli strategik sheriklik doirasida Rossiya bilan birga hal etish va barcha sohalarda, jumladan harbiy sohada ham aloqalarni kengaytirishga va'da berdi.
Rossiya Ukraina energetika infratuzilmasiga navbatdagi yirik hujumni uyushtirdi. Ukraina rasmiylariga ko'ra, mazkur hujum oqibatida butun mamlakat bo'ylab 1 milliondan ortiq qo'shni Polshada esa 1,5 milliondan ortiq odam elektr energiyasiz qolgan. Ukraina elektr energiyasining yarmidan ko'pini atom stansiyalarida ishlab chiqaradi. Hujum vaqtida bir nechta atom energetika bloklari tarmoqdan uzib qo'yilishiga to'g'ri kelgan. Rus raketa va dronlari Nefta gaz davlat tashkilotiga qarashli inshootlarga hujum qilgan Rossiya raketasining Odessadagi elektrostansiyaga kelib tushishi oqibatida yaqin atrofdagi o'nlab uylar vayron bo'lgan. Lvovda korxonalar faoliyatini davom ettirish uchun generatorlar yordamida o'z-o'zini elektr bilan ta'minlamoqda. Oxirgi paytlarda elektr tez-tez o'chib turibdi. Hozir ham elektr toki yo'q. Generatorni yoqamiz, biroq sekin ishlaydi. Lekin qovoqxonamizni tok bilan ta'minlashga yaraydi. Nikolayev aholisi ham shunday qiyinchiliklarni boshdan kechirmoqda. Bu odam ko'p qavatli uyda yashovchi nafaqaxo'rlardan xavotirlanishini aytadi. Tok o'chib, lift ishlamay qolganda ular zinapoyadan qo'lda suv ko'tarib chiqishga majbur bo'ladi, deydi u. Mazkur hujum ukrainaliklarning sovuq qish borasidagi xavotirlarini yana ham kuchaytirib yubordi. Rasmiylar butun mamlakat bo'ylab shifoxonalar, maktablar va boshqa muhim obyektlarni issiqlik va suv bilan ta'minlash uchun generatorlar ishga tushirilganini aytmoqda. Ukraina rasmiylariga ko'ra, bu mart oyidan beri energetika tizimiga qilingan 11-chi yirik hujumdir. Urush mobaynida Rossiya Ukrainadagi mavjud elektr energiya ishlab chiqarish quvvatlarining yarmiga yaqinini vayron qildi. Uzatish tizimlariga shikast yetkazib, millionlab aholini elektr energiyasiz qoldirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Rossiya viloyatidagi Atlas neft ombori yonayotgani aks etgan videolar tarqalmoqda. Reuters sun'iy yo'ldosh tasvirlari yordamida videodagi joylashuvni tasdiqlashga muvaffaq bo'ldi. Ukraina harbiylari 29 noyabr kuni kechqurun Rossiyaning Rostov viloyatidagi Atlas neft omboriga zarba berganini tasdiqladi. Rostov gubernatori Yuriy Slyusar Kaminskiy tumanidagi sanoat obyektida yirik yong'in sodir bo'lgani hamda o't o'chiruvchilar voqea joyida ishlayotganini ma'lum qildi. Rossiya 21 noyabr kuni yangi turdagi Arishnik nomli ballistik raketa bilan Ukrainaning Dnepr shahriga zarba berdi. Ukraina tomoni raketa kallaklari bo'm-bo'sh bo'lgani va aytarli zarar keltirmaganini bildirishgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin uni to'xtatib bo'lmas qurol ekanini aytgan, g'arb harbiy ekspertlarining e'tiborini bu masala tortgan, o'rta masofaga mo'ljallangan ballistik raketa qoldiqlarini o'rgangan ikki mutaxassis raketaning xususiyatlari borasidagi xulosalarini e'lon qildi. Ballistik raketa dastlab butunligicha havoga ko'tariladi. Avval undan birinchi qism ajralib chiqadi. Keyin raketa dvigateli ajraladi. Raketa asosi havoda qoladi. Luisning so'zlariga ko'ra, topilgan eng yirik bo'lak raketa jangovar kallagining bir qismi bo'lgan. Raketa mustaqil nishonga oladigan bir nechta jangovar kallaklarni o'zi bilan olib yura oladi. Bu kallaklarning har biri alohida nishonni urishi mumkin, deydi olim. As the thing goes through space. Raketa havoda parvoz qilayotgan vaqtda dvigatellar ishga tushadi va jangovar kallaklarni turli nishonlar tomon tashlaydi. Umuman olganda, biz raketa 6 ta jangovar kallakdan iboratligi va bu kallakning har birida 6 ta portlovchi bomba joylashtirilganini ko'rdik. Shu tariqa yaxlit qurilma 6 ta kichik raketaga ajraldi va undan yana 6 ta to'plam nishonga urildi. Ularning har biri turli yo'nalishda harakatlandi. Bu raketaning manevr qila olish xususiyati bilan bog'liq. Strategik va xalqaro tadqiqotlar markazi ma'lumotlariga ko'ra, Arishnikning modeli yadroviy kallakni olib yurishga qodir RS-26 ballistik raketasiga asoslangan. RS-26 dan farqli Arishnikda kuchaytiruvchi qism olib tashlangan va o'rta masofaga uchishga moslashtirilgan. Hozir bu raketa sekundiga 3,5 km tezlikda uchgani haqida gapirishmoqda. Odatda bu kabi qit'alararo ballistik raketa o'zining bor tezligida soniyasiga 7 km harakatlanadi. Ukraina rasmiylari Arishnik porxsiz bo'lgani va katta zarar yetkazmaganini bildirishgan, ammo tadqiqotchi raketaning yuqori tezlikda urilishining o'zi zarar yetkazish uchun yetarli bo'lishini aytadi. Putin bu Ukrainaning AQSh va Britaniya qurollari bilan Rossiyaga zarba berganligiga javob ekanligini iddao qilib, mojaro global tus olayotganidan ogohlantirgan.
Putin yangi raketa gipertovushli ekani va urib tushirish imkonsizligini aytib maqtangan bo'lsa-da, biroq ekspertlar boshqacha fikrda. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, o'rta masofadagi barcha ballistik raketalar gipertovushli bo'lib, Isroil va AQShning muayyan qurollari ularni yo'q qilishi mumkin. Rossiya mudofaa vazirligi bu borada izoh bermadi. Jeffri Lewis Rossiyaning bunday turdagi raketalardan foydalanishi harbiy emas, ko'proq psixologik taktika bo'lishi mumkinligini aytadi. Agar bu qurol haqiqatan aql bovar qilmas bo'lganida, Putin undan shunchaki foydalanish bilan kifoyalanardi. Lekin u raketa hujumidan keyin ketma-ket ikkita matbuot anjumani o'tkazdi. Bu bilan raketa juda dahshatli, undan qo'rqishingiz kerak demoqchi bo'ldi. Britaniya razvedkasi rahbari Rossiyani Yevropada mas'uliyatsiz sabotaj kampaniyasini olib borayotganlikda hamda boshqa mamlakatlarni Ukrainani qo'llab-quvvatlashdan qaytarish uchun yadroviy eskalatsiyani kuchaytirishda aybladi. Ukrainani qo'llab-quvvatlashdagi har qanday sustkashlik Rossiya prezidenti Vladimir Putin va uning ittifoqdoshlariga kuch beradi, dedi MI6 razvedka xizmati rahbari Richard Moore. Moore Donald Trump ma'muriyati Ukrainani qo'llab-quvvatlashi borasida shubha paydo bo'lganiga qaramay, Yevropa transatlantik sheriklari bilan kuchayib borayotgan tajovuzga qat'iy qarshi turishi kerakligini urg'uladi. Mulozim sentyabr oyida NATO va boshqa g'arb razvedka agentliklari Rossiyaning takroriy kiberhujumlari va sabotaj harakatlari haqida ogohlantirganidan keyin rus razvedka idorasi sabotajni kuchaytirganini eslatdi. Moskva bu ayblovlarning barchasini rad etib keladi. Rossiyaning Londondagi elchixonasi Reuters agentligining izoh so'roviga javob bermadi. O'tgan oy Buyuk Britaniya razvedkasi Rossiyaning GRU harbiy razvedka xizmati tartibsizlik keltirib chiqarishga urinayotganini bildirgan edi. AQSh razvedka ma'lumotlari bilan tanish manbalarga ko'ra, Moskva Kiyevni qo'llab-quvvatlayotgan g'arbga bosimni kuchaytirish maqsadida Yevropa bo'ylab buzg'unchilik kampaniyasini kuchaytirishi mumkin. Gruziyada hukumatning Yevropa bilan integratsiya bo'yicha muzokaralarni to'xtatishga qarshi norozilik namoyishlari davom etmoqda. Politsiya poytaxt Tbilisidagi parlament binosi yaqiniga yig'ilgan minglab olomonni tarqatish uchun suv purkagich va ko'zdan yosh chiqazuvchi gazdan foydalangan. Bosh vazir Irakli Kabahidzining Yevropa ittifoqiga kirish bo'yicha muzokaralarni to'xtatish to'g'risidagi qarordan keyin ikkinchi kundirki mamlakat bo'ylab namoyishlar davom etmoqda. Gruziyalik 100 dan ortiq diplomatlar, namoyishchilar va jurnalistlar kuch bilan tarqatib yuborilganini tanqid qildi. 29 noyabr kuni erta tongda politsiya va olomon o'rtasida to'qnashuvlar bo'lib o'tgan. Politsiya namoyishchilarga qarshi kuch ishlatgani oqibatida 30 dan ortiq odam kasalxonaga yotqizilgan. Gruziya ichki ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, norozilik namoyishlari boshlangan 28 noyabr kuni tartibsizlik keltirib chiqarish aybi bilan 43 kishi hibsga olingan. Parlament xavfning qizil darajasini e'lon qildi. Bunga javoban 100 dan ortiq gruziyalik diplomatlar hukumatning yevrointegratsiyadan voz kechish qarori konstitutsiyaga zid ekanini aytib, ochiq norozilik xati yo'lladi. Integratsiya bo'yicha muzokaralarning to'xtashi mamlakatning yakkalanib qolishiga olib keladi. Gruziya g'arblik hamkorlarining ko'magisiz global maydonda ayniqsa kuchaygan va tahdidlar bilan yolg'iz qoladi, deyiladi mazkur xatda. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining 100 dan ortiq xodimlari ham bayonot e'lon qilib, unda Yevropa ittifoqiga a'zolik bo'yicha muzokaralarni to'xtatib qo'yish mamlakat milliy manfaatlariga faqat zarar yetkazishdan ogohlantirishgan. Hatto Tbilisidagi eng yirik tungi klublar ham norozilik namoyishlarini qo'llab-quvvatlash uchun faoliyatini vaqtincha to'xtatishini bildirganlar. Gruziyada oktyabr oyida bo'lib o'tgan parlament saylovlaridan keyin norozilik namoyishlari boshlanib ketdi. Rossiya parast Gruziya orzusi partiyasi 54% ovoz bilan saylovda g'alaba qozonganidan so'ng muxolifat va g'arb davlatlari saylov qonunbuzarliklar va Rossiya ta'siri ostida o'tganini aytib chiqishdi. 29 noyabr kuni erta tongda kuch ishlatar tizimlar tinch namoyishchilarni kuch bilan tarqatishga harakat qildi. Xabarlarga ko'ra, namoyishchilarga qarshi rezina o'qlardan foydalanilgan, jurnalistlar esa kaltaklangan. Rossiyaliklar rublning zaiflanishi va inflyatsiyaning yuqori darajasini yanada kuchaytirib yuborishdan xavotirda ekanliklarini aytishmoqda. Biz narxlar oshganini ko'ryapmiz, lekin boshqa ilojimiz yo'q. Ovqatlanmoqchi bo'lsak, uni sotib olishdan boshqa choramiz yo'q, deydi Moskvada yashovchi Aleksandr. Rossiyada biznesi bor hindistonlik tadbirkor Riki uning xarid narxi 25-30% oshganini aytadi. Biz bu endi to'xtamaydi degan fikrdamiz yoki tobora ko'tarilib boraveradi, deydi u.
Mahalliy go'zallik sanoatida ishlaydigan Tatyana Agushenko mijozlar soni kamayib borayotganini aytadi. Uning so'zlariga ko'ra, odamlar hozirda asosiy tovarlarga pul sarflashni afzal ko'rmoqda. Rubl 2022 yil mart oyidan beri eng past darajaga tushgan. Bugungi anashular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda bo'layotgan voqea hodisalarini Ozodlik sayti va tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga albatta like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling.